obod manzillar yangilanayotgan infratuzilma islohotlar samarasi bugun Toshkent viloyatining chekka hududi Bo'ka tumani aholisi hayotida ham aks eta boshladi. Ahamiyatlisi hududning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish dasturidan o'rin olgan yangi loyihalarning har biri bunda eng avvalo insonlar manfaatini ko'zda tutadi. Istiqboldagi reja va maqsadlar bilan bog'liq video faktlar haqida navbatdagi lavhamizda so'z boradi. Davlatimiz rahbarining barcha sohani uyg'un rivojlantirishga qaratayotgan doimiy e'tibori bois. Bugun mamlakatimizning eng chekka, olis hududlaridan biri Toshkent viloyatining Bo'ka tumanida ham qator iqtisodiy, ijtimoiy loyihalar hayotga samarali tatbiq qilinmoqda. Kirib kelayotgan yangi yil arafasida bo'kaliklar hayotida katta o'zgarishlarning mustahkam zamini bo'ladigan bir qator yangi obyektlar foydalanishga topshirildi. Bo'kaning Barot Umarov mahallasidagi 5 gektar maydonda AgroInvest TNA korxonasi ishga tushirgan mana bu oynavand issiqxona bunga yaxshi misol. Texnologiyasi asosida ish boshlagan mazkur majmua mamlakatimizda sanoqli, Toshkent viloyatida esa birinchi oynali issiqxonadir. 5 gektarlik issiqxonaning 3 gektar ekin maydonida esa gidroponika usulida pomidor yetishtirilmoqda. Agroklaster usulida ishlaydigan AgroInvest TNA korxonasi shu yili Bo'kaning Toshloq mahallasidagi 350 gektar yerda yangi zamonaviy texnikalardan foydalanib, bulg'or qalampiri ko'chatlarini ekkan edi. Soatiga 16 ming dona ko'chat ekkan bu texnikalarning samarasi yaxshi bo'ldi. Har gektardan 50 tonnadan ziyod bulg'or qalampiri yetishtirildi. Ayni paytda korxonaning bir kecha kunduzda 60 tonna qalampir, sabzi, lavlagi, olma, karam, qovoq, ko'katlar quritish quvvatiga ega majmuasida tayyorlangan quritilgan meva-sabzavotlar Belgiya, Germaniya, Gollandiya, Fransiya, Ispaniya, Rossiya kabi Yevropa davlatlariga eksport qilinmoqda. 5 gektar yerda ishga tushirilgan mana bu oynali issiqxona esa korxonaning navbatdagi innovatsion investitsiya loyihasidir. Bu bilan yiliga gektardan 400-500 tonna, 3 gektardan esa 1,5 ming tonna pomidor yetishtiriladi. Mahsulotlarga esa AQSh, Germaniya va Polsha bozorlari xaridor. Issiqxonaning noyobligi, energiya tejamkorligi, chiqindisiz faoliyat yuritishi va to'liq Yevropa standartiga mos ekologik toza mahsulot yetishtirishdir. Oynali issiqxonaning shishasi toblangan bo'lib 89-91% yorug'lik o'tkazish xususiyatiga ega. Bu plyonka ostidagi issiqxonaga nisbatan 20-25% ko'p yorug'lik o'tkazib beradi degani. 1% yorug'lik 1% hosil ekanini hisobga olsak, oynali issiqxonada 20-25% ko'p hosil olinadi. Toblangan oynalar har yili tozalab turilishi esa 30 yil bir xil hosil olish imkonini beradi. Bu yerdagi barcha jarayon ilm bilan bajariladi. 5 gektarlik issiqxonaning 3 gektari ekin maydoni bo'lsa, qolgan qismida kompyuterlashgan boshqaruv tizimi, zaxira generatorlar joylashgan. Barcha uskuna Gollandiya va Germaniyadan keltirilgan. Yosh mutaxassis Akmal Boqijonovning aytishicha, bu yerdagi har bir texnologiya aniq algoritmlar asosida ishlaydi. Isitish uchun yoqilgan gazdan ajralgan karbonat angidrid avtomatik ravishda ko'chatlarga yuboriladi va bu hosildorlikni 30%ga oshiradi. Bo'ka tumani markaziy poliklinika binosining yangidan qurilib foydalanishga topshirilgani esa xastaliklarni barvaqt aniqlash va davolashda nihoyatda muhim qadam bo'ldi. Markaziy poliklinikaning 1959 yilda qurilgan bir qavatli binosida yetarlicha sharoit yo'q edi. Yangidan qurilgan 2 qavatli binoda 32 ta yo'nalishdagi shifokorlarning zamonaviy sharoitda ishlashi uchun katta imkoniyat yaratildi. Bu yerda bemorlarni ro'yxatga olishdan to ularga tashxis qo'yish va davolash jarayonlarigacha yaxlit tizimga keltirildi, uzviylashtirildi. Ultratovushli tekshiruv, bosh miya faoliyatini tekshirish uskunalari, raqamli rentgen va boshqa rentgen apparatlari, elektrokardiogramma, o'pkani sun'iy shamollatish qurilmasi, laboratoriya jihozlari, katta kichik jarrohlik to'plamlari kabi bir-biridan muhim tibbiyot uskunalari va jihozlar olib kelindi. Poliklinikada ilk marta ayollar maslahatxonasi tashkil etildi. Perinatal va diagnostika xizmati ishga tushirildi. Onalar maktabi, qizlar salomatlik markazi faoliyati yo'lga qo'yildi.
Bu yil Bokadagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari soni 42 taga yetdi. Ularning 17 tasi davlat, 3 tasi xususiy, 22 tasi oilaviy bog'chalardir. Natijada tumandagi 3-7 yoshli bolalarni maktabgacha ta'limga qamrab olish darajasi 34%dan 43.7%ga oshdi. Bu jarayonda Bokaning Chovlisoy qishlog'idagi 15-chi maktabgacha ta'lim tashkilotining binosi ham kapital ta'mirlanib, zamonaviy asosda jihozlandi. O'tgan yil ham xarob ko'rinishda bo'lgan bog'chada bugun butkul o'zgacha manzara. Ilgari bu bog'chaga 100 nafar bola istar istamas kelgan bo'lsa, endi Chovlisoy, Jambul, Turkiston mahallalaridagi 210 nafar o'g'il-qiz zamonaviy asosda ta'lim tarbiya olmoqda. Ya'ni bitta bog'cha ta'mirlanishi bilan 3 qishloqdan qo'shimcha yana 110 nafar bolani maktabga pishiq puxta tayyorlash imkoni yaratildi. Chunki bu yerda yo'laklardan to mashg'ulot xonalarigacha yuqori did bilan jihozlanib bezaklandi. Yangi interfaol o'yinchoqlar, shinam yotoq xona yo oshxona, devorlarga tushirilgan rang-o-rang suratlar barchasi shu qishloq yoshlarining aqliy, jismoniy va ma'naviy yetukligini ta'minlashda katta qadamdir. Muxtasar aytganda, har bir loyiha asosida xalq fikri, oddiy odamlarning talab istaklari, real turmushning eng o'tkir, dolzarb talablariga amaliy javob mujassam ekani xalqimiz o'z hayotida ijobiy o'zgarishlarni ertaga emas, uzoq kelajakda emas, bugun ko'rish kerak degan g'oyaning real hayotdagi yana bir amaliy ifodasi bo'lmoqda.